Avvalambor bu guruhda hammanglarni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Tanlov uchun, ishonch uchun barchangizga alohida rahmat aytaman. Xudo xolasa ishonchinglarni oqlayman degan umiddaman. Hammamizni qo'ygan maqsadimizga Allohim yetkazib, yuzimizni yorug' qilsin. Inshaalloh qo'ygan maqsadimizga erishamiz birgalikda. Ongli, sog'lom, ozamiz. Yaqinda yanvar oyida katta hayotimda eng to'g'ri yo'llardan bittasi katta qadamni qo'ydim. Ya'ni ongli ozish, sog'lom ozish kursiga yozilib o'qib chiqdim. Va bu Xudoga shukr bejizga bo'lmadi. Sog'ligimda, hayot tarzimda barchasida katta o'zgarishlar bo'ldi. Reklamada ko'rgan bo'lsangiz, videoda ko'rgan bo'lsangiz, men 8,5 kilo deb aytdim, 1,5 oy dedim. Lekin ro'zaga to'g'ri kelgani uchun menda ro'zada vес ushlab turish bo'ldi va 1,5 kilo tashlash bo'ldi. Undan oldin 1 oyda men 8 kilogramm tashlab bo'lgandim va Xudoga shukr, sizlar bilan birgalikda yana birga idealniy vesimgacha 6,5 kilogramm tashlashim kerak. Sizlar bilan birga marafonda tashlaymiz. Birga ozamiz. Ya'ni ongli, sog'lom ozamiz. Xo'p. Avvalambor bu guruhga kirganingiz bejizga emas, meni taniganingiz bejizga emas, tanlaganinglar bejizga emas. Xudo xolasa zo'r natijalarga erishamiz. Xo'p, natijamni ko'rgan yaqinlarim, tanishlarim juda ham katta hayratga tushdi. To'g'risi o'zim ham hayratga tushdim. Chunki kiyimlarim katta bo'lish boshladi. Pijamalar boshqacha turishi boshladi. Даже ich kiyimgacha katta bo'lishi boshladi. Shuning uchun mendan hamma so'radi, sirini so'rashdi. Va men shu kursda o'qiyapman deb aytganimda, iltimos bizga ham o'rgat, marafon o'tkaz, hozir mana shunaqa marafonlar o'tkazishyapti. Guruhda odam yig'ib o'rgatishyapti degan taklif berishdi. Ular shu taklifni berishganda men rozi bo'ldim, o'ylab ko'rib va birga ozishga, marafon o'tkazishga qaror qildim. Va shu yuzasidan Instagramda e'lon qildim va sizlar meni tanladinglar. Hammaga rahmat. Xo'p, aslida men kimman? Ismim Shahzoda, familiyam Alikulova. 1996-yil Toshkent shahrida tug'ilganman. Oilaliman, 3 ta farzandim bor. Xo'p, 3 marta Keysarova yo'li bilan farzandli bo'lganman va buni Keysarova bo'lganlikda ham yaxshi tushunishadi. Qorinda osilish, vес yig'ish osonroq bo'ladi. Bel og'rig'i постоянно, ya'ni ko'p muntazam bilan bel og'rig'i kuzatiladi. Lekin Xudoga shukr, shu ozganimdan keyin avvalambor sog'ligimda katta o'zgarish bo'ldi. Bundan keyin bel og'riqlarim yo'qoldi. Faqatgina noto'g'ri yotib qolganda og'rimasa, Xudoga shukr, bel og'riqlari yo'qoldi. Oyog'imda og'riqlar ketdi. Muntazam meni davleniyam ko'tarilib turardi. Ya'ni havoga bog'liq yoki ozgina asabiylashsam, davleniyam ko'tarilib, boshim qattiq og'rirdi. Xudoga shukr, ular ham o'tib ketdi. Hammasi sog'lom turmush tarzidan bo'ldi. Sizlar bilan birga sog'lom, ongli turmush tarzimizni o'zgartiramiz. Men sizlarni ishontirib aytaman, bu yoqdagi qoidalar, hali darslar bo'yicha o'tiladigan qoidalar sizlarni hayron qoldiradi. Chunki men o'zim katta hayratda qolganman. Ustozimdan o'rgangan narsalarim, bizga o'rgatayotganlarida, voy, shunchalik hamma narsani noto'g'ri qilar ekanman, to'g'ri emas ekan degan qarorga kelganman. Yana aytib o'tmoqchiman, ongli ozish kursida qatnashganman, doktor Feruzda o'qiganman va ongli ozish hamjamiyatiga a'zo bo'lganman. Bu hammasi natijam bilan va aktiv o'quvchi bo'lganim uchun o'z tarzda berilgan. Hamjamiyat nima degani? Hamjamiyat degani bu butun umrlik ongli ozish darslari tekin degani. Ya'ni men butun umr u darslardan foydalansam bo'ladi. Ya'ni yangi bilimlarni, yangi tajribalar ular bilan bemalol tanishib bora olaman. Ya'ni butun umr meni bu kanalda tekin o'qitishadi. Xudoga shukr, bu rezultatimdan juda ham xursandman, mamnunman. O'zimga rahmat aytaman. Ustozimga ham rahmat aytaman albatta. Sertifikat sohibasi bo'ldim. Sertifikatimni ham videoda ko'rsatib ketaman. O'zimning rezultatimni ham ko'rsatib ketaman videoda. Xo'p,
Ichinglarda ko'plab dietalarni sinab ko'rganlar bo'lishi mumkin. Qilib ko'rganlar bo'lishi mumkin yoki hech bo'lmasa eshitganlar bo'lishi mumkin. Shu qatorda mana faqat eshitardim, lekin qilib ko'rmagandim. Kimdir uksus ichgan bo'lishi mumkin, kimdir uglevodni olib tashlagan bo'lishi mumkin, kimdir kofe ichgan bo'lishi mumkin, kimdir NL ichgan bo'lishi mumkin, kimdir даже ukol olgan bo'lishi mumkin. Sizlarni ishontirib aytaman, bu sizlarni tanlovingiz eng zo'r tanlov. Qo'limdan kelgancha bor bilimimni berishga harakat qilaman. Inshaalloh hammamizning yuzimizni Allohim yorug' qilsin, qo'ygan maqsadlarimizga erishtirsin. Xudo xolasa eng zo'r tanlovinglar bilan sizlarni tabriklayman. Hech qanaqa dorilarsiz, sportsiz bemalol olsa bo'ladi. 8,5 kilo vesimni bir kun ham sport bilan shug'ullanmasdan tashlaganman. Albatta endi bu yog'iga sport qo'shmoqchiman. Lekin uni ham hammasini emas, xohlaganim uni ham sinfda, ya'ni sinfda deman, gruppaga qoldiraman, birga mashq qilamiz. Sportsiz ham ozish mumkinligini isbotlaymiz sizlar bilan birga. Xo'p, guruhimizda qoidalar bor. Ya'ni ikkita guruhda darslar bo'lib o'tadi. Bu birinchi guruhda faqat dars tashlanadi, tagiga testlar tashlayman. Ya'ni darslar o'tgandan keyin darsga aloqador testlar tashlayman. Bu testlarni bajariladi. Ikkinchi gruppamizga uy vazifalar jo'natiladi. Unda muloqot gruppa bo'ladi, ya'ni savol-javob gruppasi. Hamma savolinglarni nima tushunmasanglar, nima qo'ymasanglar bemalol berishingiz mumkin. Men o'zim sizlarga javob beraman, ya'ni kuratoringlar men bo'laman, boshqa odam yo'q. Hamma bilan birgalikda ongi ozamiz. Xo'p, qoidalarimiz, ya'ni aytganda ikkita guruhda bo'ladi. Birinchi qoidamiz shoshmaslik. Bugun marafonga a'zo bo'ldingiz, ertaga ozib qoldingiz degani emas. Onlayn bo'lgani uchun hammasi o'zingizlarning qo'lingizda bo'ladi. Qo'limdan kelgancha nazorat bo'ladi. Albatta nazoratsiz iloji yo'q. Nazorat bo'ladi, lekin menga boshqa gapni gapirib, u yoqda boshqa qilib, bu ko'rmayapti-ku, Shahzoda bilmayapti-ku deb sekin yeb qo'yib degan odatlar bo'lmaydi degan umiddaman. Chunki hammamiz katta odammiz. Mani emas, o'zinglarni aldayotgan bo'lasizlar. Chunki bu sog'liginglar uchun, ozishinglar uchun, maqsadinglar uchun juda ham kerak narsa. Xudo xolasa hamma aytganimizni bajarib, hamma aytgan texnikamizni, aytgan narsalarimizni qilsangiz, albatta natijaga erishasiz. Bu albatta sizning irodangizga bog'liq bo'ladi. Xo'p, ikkinchi qoidamiz. Birinchisi shoshmaslik. Xo'p, ikkinchi qoidamiz e'tiborli bo'lish har bitta darsga. Hech qaysi dars qolib ketish kerak emas. Darslar agar hafta davomida topshirilmasa, ya'ni bir haftalik darslar 6 kun dars bo'ladi. 6 kundagi darslar, xulosanglar, konspektinglar, masalan, mana bunaqa daftarda konspekt yozsanglar bo'ladi, xulosanglarni hammasini yozish shart emas. Faqat nima tushunganinglar yozasizlar, gruppaga jo'natasizlar. Xo'p, shuni jo'natasizlar. Xulosamizni yozganimizdan keyin bemalol savollarni bersanglar bo'ladi. Darslarni vaqtida topshirib, yakshanba kuni darsi bo'lmaydi. Darslarni topshirib, agarda 3 marta ogohlantirish berilgandan keyin darslar hafta davomida topshirilmasa, o'sha ishtirokchi sariq kartochka oladi. Sariq kartochka degani, bu degani 3 marta, agar siz 3 marta sariq kartochka oladigan bo'lsangiz, keyin qizil kartochka olasiz. Qizil kartochka olganingiz, bu sizning muloqot, savol-javob gruppasidan chiqarib olamiz. Siz bemalol darslarda qatnashsangiz bo'ladi, faqatgina darslar ko'rasiz, muloqotni, uy ishlarini, kimdir savolini kimdir berishi mumkin. Shu narsalardan chiqib ketgan bo'lasiz. O'shaning uchun shu narsaga yetib bormaslik uchun hammanglarga iltimos qilaman, vaqtida e'tibor bilan darslarda qatnashib bajarishinglarni iltimos qilgan bo'lardim. Xo'p, uchinchi qoidamiz nimadan iborat? Bugundan boshlab 3 mahal ovqatga o'tamiz. 3 mahal yoki 2 mahal ovqatga o'tamiz. Bu degani nima degani? Ertalab soat 8 da ovqatlandingizmi? 8 da zavtrak qilgan bo'lsangiz, 6 soat sanaysiz. Ya'ni bundoq qilib 6 soat sanab chiqasiz. Sanab chiqib, soat 2 ga to'g'ri keladi. 2 da obed qilasiz. Uni oralig'ida suv ichasiz. Juda ham qorningiz ochib ketsa, chidolmasangiz, ya'ni o'zi ularda holatda ochmaydi. Odatda ozgina
hissi kelib, ochlik hissi kelib o'tib ketadi. O'sha payt suv ichib yuborsangiz bo'ladi. Lekin umuman chidolmasangiz bir dona meva yeyish mumkin. Perikos qilmaymiz. Ya'ni bu nima degani? Mayda chuydalar yeb qo'ymaymiz. Non bitta yeb qo'yish, pechenye yeb qo'yish, qurt yeb qo'yish, hech narsa yeb qo'yish bo'lmasin. Yokida kofe ichib olish, bironta napitka ichib olish, bunaqa narsa bo'lmasin. Faqatgina zavtrak qilasiz, 6 soatdan keyin obed qilasiz, 6 soatdan keyin ujin qilasiz. Bu degani nima degani? Oralig'ida qorningiz ochib qoladigan bo'lsa, bemalol biron bir mevani yeb olsangiz bo'ladi. Masalan, bananmi, masalan, olmami, bilmadim, xohlagan, yaxshi ko'rgan mevangizni yeb olsangiz bo'ladi boshlanishiga. Xo'p, endi 6 soatlik ovqatni tushuntirdim. Uni sekin-sekin darsda davomida nima uchun 6 soat, nega perikos qilmaymiz, nima uchun unaqa qilamiz, hammasini xudo xolasa darsda davomida sekin tushuntirib, o'zim ko'rsatib, faktlar bilan, tajribalar bilan bo'lishib, sizlarga o'rgatib etib boraman. Xo'p, demak 3 mahalga o'tamiz. 2 mahal yokida 2 mahal. Masalan, soat 10 da zavtrak qilsanglar, kechqurun 4 ovqatlanasizlar. Orada meva yeyishingiz mumkin, suv ichishingiz mumkin. Yana suvni qanaqa tur ichish mumkin, shuni aytmoqchiman. Oradan obed qilishim, ya'ni tushligimizdan kechki ovqatimiz qilishdan oldin 2 stakan suv ichib olamiz. Iliqmi, sovuqmi, bu o'zingizning xohishingizga qarab 2 stakan, ya'ni 400 ml, o'rtacha 400 ml suv ichib olamiz. Обязательно, ya'ni bu juda ham muhim. 2 stakan suv ichib olib, 10 daqiqa, 15 daqiqadan keyin bemalol tanovul qilsak bo'ladi, ya'ni ovqatlansak bo'ladi. Xo'p, hozircha aytganlarimiz shu, ya'ni bugundan boshlab 3 mahalga o'tamiz yo 2 mahalga o'tamiz. 6 soat perikos qilmaymiz. Juda ham och qolsak meva yeb olamiz. Xo'p, va bugungi darsdan tushungan narsanglarni uyga vazifa qilib beraman. Xulosalarni yozib qoldirasizlar. Xo'p, yana bitta narsa, ya'ni bitta uy vazifamizga nima kiradi? Hamma taroziga chiqib, tarozida vesini o'lchab yuboradi. Men qaysi tartibda yozish kerakligini guruhga joylab qo'yaman va shu tartibda yozib olsangiz, xudo xolasa, uni saqlab qo'yib, do и после qilamiz inshaalloh. Hammaga rahmat. Tanlov uchun yana bir marta tashakkur bildiraman. Ishonchinglarni oqlayman degan umiddaman. Keyingi darsda ko'rishguncha, xayr. Sizlar bilan muloqot gruppasida gaplashamiz.